Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum hammaga. Guruhga tashlangan savol yechimi. Bu savol aynan attestатda tushmagan. Shunga o'xshash tushgan. Buni ham yechimini o'rganib olsak, foydali bo'ladi, xudo xolasa. Demak, bunda nima so'ralgan? Gazni maksimal temperaturasi so'ralgan. Mana bu quvur. Issiqlik almashmaydi tashqi muhit bilan. Porshellar ham issiqlik almashmaydi. Ana shu uzun quvurning ichida gaz bor, porshellar bilan mana berkitib qo'yilgan. Keyin porshellarga birdan bittasiga 3V, ikkinchisiga V tezlik berilgan. Mana shu tezlik berilgandan keyin gazning maksimal temperaturasi qancha bo'ladi deyilgan. Xo'p, hozir bu bilish kerak bo'lgan narsa, gazni temperaturasi, birinchi bilish kerak bo'lgan narsa, gazni temperaturasi qachon maksimal bo'ladi. Gaz qancha ko'p siqilsa agar, ya'ni tashqi kuchlar gaz ustida ish bajaradi-da, gaz siqilgan paytda. Gaz qancha ko'p siqilsa, ichki energiyasi shunchaga oshadi. Tashqi kuchlar qancha ko'p gaz ustida ish bajarsa, ichki energiyasi oshaveradi, ya'ni temperaturasi ko'tarilib ketaveradi. Shu uchun ham qachon eng ko'p siqiladi gaz, shuni topishimiz kerak-da. Hozir birinchi gaz siqiladi, keyin kengayib ketadi. Qachon siqiladi? Mana bu hozir 3V tezlikdagi porshenning tezligi kamayib boradi, borgan sari V tezlikdagi porshenning tezligi oshib boradi. Shunday vaqt keladiki, ikkalasining tezliklari tenglashadi. Ana shu paytda porshenlar orasidagi masofa eng qisqa bo'ladi. Va o'sha paytda gaz ham hajmi eng kichik bo'ladi. Porshenlar eng yaqin kelgan paytida gazning hajmi eng kichik, eng ko'p siqilgan bo'ladi. Va o'sha paytda demak ichki energiyasi eng ko'p oshgan bo'ladi va temperaturasi ham eng katta bo'ladi. Demak, mana shu porshenlar eng yaqin keladigan vaqt qachon ekan? Porshenlarning tezligi tenglashgan payt. Xo'p, endi ana shu porshenlarning tezligi tenglashgan paytida qancha bo'ladi shu tezliklar? Shuni topamiz. Buni impuls saqlanish qonunidan foydalanamiz. Mana gazning massasini hisobga olinmaydi deyilgan. Quvur tashqi muhit bilan issiqlik almashmaydi. Gazning massasi va porshenlarning issiqligi hisobga olinmaydi. Ya'ni ana bu yerda gaz impulsini oladigan impulsni hisobga olmang deyilmoqchi. Demak, ikkalasining ham massasi teng, m ko'paytirilgan 3V plus m ko'paytirilgan v edi boshida, keyin ikkalasini ham tezligi tenglashdi. O'sha ikkalasi tezligi tenglashgan paytida eng qisqa bo'ladi orasidagi masofa va gaz eng ko'p siqilgan bo'ladi shu yerda va temperatura eng katta bo'ladi. M ko'paytirilgan u plus m ko'paytirilgan u. Mana shundan tezlik topiladi. Tezligi teng bo'lgan paytda necha bo'ladi? 4mv taqsim 2mu bo'lsa, u teng 2v bo'lar ekan. Demak, ana shu paytda porshenlar orasidagi gaz temperaturasi eng katta bo'ladi. Endi qanday hisoblaymiz shu eng katta temperaturani? Energiyani saqlanish qonunidan. Hozir boshida ikkita porshenda kinetik energiya bor edi. M 3v ni kvadrati taqsim 2 plus nimada? Energiya bor edi v tezlikdagi porshenchaga m v kvadrat taqsim 2. Endi energiyasi qancha bo'lib qoldi porshenlarning tezligi ikkalasini ham 2v bo'lgan paytida? Bu birinchi holatdagi energiyada, E1 deymiz buni. Birinchi holatdagi kinetik energiya. Endi ikkinchi holatdagi kinetik energiya 2 karra m ko'paytirilgan u kvadrat taqsim 2 da. Bu 2 karra m taqsim 2 ko'paytirilgan u kvadrat. 4v kvadrat teng y2. Bu buni ham hozir hisoblaymiz bitta. Hop, y1 ni hisoblasak 9mv kvadrat plus mv kvadrat taqsim 2, bu 10mv kvadrat taqsim 2 bo'ladi. Bunisi esa 8mv kvadrat taqsim 2 bo'lar ekan. Mana buni hisoblasangiz hozir 8mv kvadrat taqsim 2 bo'ladi. Demak, o'zgarish qancha endi energiyani? Qancha kamaydi bularning kinetik energiyasi? Ayiramiz ikkalasini. y1 minus y2 teng 5mv kvadratdan 4mv kvadratni ayirsak mv kvadrat bo'lib qoladi. Qayerga ketdi shuncha energiya? Shu gazni ichki energiyasiga ketgan, gazni siqishga ketgan, ya'ni ichki energiyasi oshgan. Ana shuncha ish bajarilganda porshenlar tomonidan gaz ustida. A teng delta U bo'ladi. Ichki energiya o'zgarishiga. Bajarilgan ish mana shu energiya o'zgarishi. mv kvadrat taqsim 2 teng bo'ladi. mv kvadrat teng bo'ladi. Ichki energiya o'zgarishi 1 atomli deyilgan bo'lsa, 3 taqsim 2 olinadi. Mana 1 atomli 1 mol ideal gaz deyilgan. Demak, 3 taqsim 2 newton o'rniga 1 olamiz. R delta T. Mana shundan delta T ni topsak, bu temperatura o'zgarishi. 2mv kvadrat taqsim 3 bo'ladi. Dastlabki temperatura T0 edi.
ikkinchi holatda delta t'ga oshdi. Demak, T0 plus 2mv kvadrat taqsim 3 bo'ladi. Mana shu D javobga to'g'ri keladi.